Assalomu alaykum, fond bozor mijozlari. Bugungi video bilan, xudo xohlasa, hammani 15 yil orqaga qaytaramiz, inshaalloh. Bu telefonni bilmagan, ishlatmagan odamlar juda kamdan kam bo'lsa kerak. O'sha легендарный Nokia 1280. Hamma joylari, xudo xohlasa, ideal holatda. Yani korpuslari almashgan, qolgan joylari remont bo'lmagan, tiniq holatda, xudo xohlasa. Batareykалari bor, ishlab turibdi, зарядчик lar qo'shib beriladi. Bu telefonlarni yoshi katta, insonlar juda ko'p qidirib kelishadi. Tushunishlari oson, funksiyalari oddiy bo'lgani uchun. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, dadajon, oyijonlarga olib berishmoqchi bo'lishsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Xudo xohlasa, uylarigacha yetkazib beramiz. Sovg'a sifatida bo'ladigan bo'lsa, o'zimiz bonuslari bilan, xudo xohlasa, uylarigacha yetkazib, yoshi katta insonlarni xursand qilamiz, xudo xohlasa. Kelaverasizlar fond bozor G'uzorga.